Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu J harfi. O'tgan darsdan bizga ma'lum, agar nuqtasi bo'lmasa qanaqa harf edi? H harfi edi, to'g'rimi? Nuqta keldi, mana pastida, mana qornida J harfi bo'ldi, o'rtasida kelsa J harfi bo'ladi. Xo'p, mana bu alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida, asosiysi J harfi. Pastda nuqta bo'lsa J bo'ladi. Agar bu nuqta tepaga chiqib qolsa qattiq H bo'ladi. Umuman nuqtasi bo'lmasa yumshoq H bo'ladi. Ya'ni Bismillahirrohmanirrohim degan H bo'ladi. Xo'p, najm yulduz degani N A J M. Eslab qolamiz, B ni tebratar edik, to'g'rimi? Ibn, ib, ib qilib. Ya'ni bu yerda J ni ham tebratamiz. Najm, naji, naji, najm yulduz degani. Mana N A J M. Najm yulduz. Xo'p. Keyingisi Jamal. Jamal tuya degani. Jamal tuya. Keyingisi Jabal. Jabal. Mana pastda nuqta keldi J. Agar umuman nuqtasi bo'lmasa H, bu nuqta tepaga chiqib qolsa qattiq H bo'ladi. Faqat o'sha H ni tepasidan A kesib O'ga aylanadi, xuddi roga o'xshab. X bo'ladi. Bu yerda J ni tepasidan A keldi, A o'qiramiz. Jabal tog' degani. Salj. Mana tepasida 3 ta nuqta bo'lsa chuchuk S harfi bo'lar edi. Agar 2 ta nuqta bo'lsa T, agar 1 ta bo'lsa N, agar pastda 1 ta nuqta bo'lsa B, pastda 2 ta nuqta bo'lsa Y. Salj, salj, salj. Ha? Saljun desak ham bo'ladi. Salj bu qor degani. Mana rasmlar ham turibdi. Xo'p, lug'at. Quyonchi bizga lug'atni aytayapti. Jabal, jabal tog'. Mana jabal. Najm, najm yulduz. Jamal tuya. Jamal tuya. Ajal, ha shunday. A j a l. Ajal, ha shunday degani. Salj qor. Jamil chiroyli. J mil l harfi, m harfi, j harfi. Mana bu ikkita nuqta pastda bo'lsa y, mana bu j. O'rtasida nuqta bo'lsa j bo'ladi. Agar umuman nuqtasi bo'lmasa, ya'ni mana bunday holatda kelsa bu h bo'ladi. Mana nuqtasi yo'q, h bo'ladi. Nuqtasi bor, j bo'ladi. Ha jal kaklik degani. Ha jal, ha jal. A jal, ha shunday. Mana bizga o'rgatyaptilar qanday yozish kerakligini. J so'z o'rtasi, ya'ni alohida shakli, yarmi tepada, yarmi pastda qolar ekan chiziqchadan. Chiziqchadan pastga yarmi tushar ekan. Mana. Lekin boshida so'z o'rtasida kelsa, chiziqchadan tepada bo'lar ekan. J, J mana bu so'zning oxirida J. J bal mana. L ni yarmi tushib ketadi pastga. Ya'ni mana bunday ilmog'i pastda bo'ladi. Chiziqchadan past. J bal, J bal. Nima edi jabal? Mana. Tog'. Najm, najm yulduz degani. Najm. Jamal, jamal mana. Jamal nima edi tarjimasi? Tuya. Xo'p, salj mana. Salj s bu s harfi. Ya'ni tilni uchi ikkita tishni orasidan chiqadi. Xo'p. Tuya bu qor degani. Xo'p, mana hal nima edi tarjimasi? Mi degani. Laka, laka senda bormi? Laka. Mana bu k harf. Jamal, ya jamal. Qofiyani ham tushiribdilar. Hallaka. Ey jamol. Ya degani nima edi? Ya edi. Edi. To'g'rimi? Ey jamol. Senda bormi? Senda bormi? Hal mi? Senda bormi? Nima? Jamal tuya. Ey jamol, tuya senda bormi? Deb savol berilyapti. Ajal, ajal li jamal. Ha, li menda bor nima? Jamal tuya. Ha, menda tuya bor deb javob qilyapti. Bu ham qofiyaga tushirib ajal li jamal deb qo'yibdi. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat.